Kutbiyev degen katakon senge baha bu. Sana tizimine baha bu. Şunun için ko'p joylardan aylantirib berga olib kelganim bejiz emas. Senga baho, tuzumingga baho. Tadbirkorlar bilan uchrashuvda Prezident Shavkat Mirziyoyev soliq organlari va soliq qo'mitasi raisi Sherzod Qutbiyevni jiddiy tanqid qildi. Davlat rahbarining tekst gap, soliq uzilishi koeffitsienti tizimi adolatsiz bo'lib, u korrupsion holatlarni ko'paytirayotgani haqidagi gaplarni tadbirkorlar qo'llab-quvvatladi. Hozirgi tadbirkorlarni xavf guruhiga kiritish tizimi yopiq bo'lib, intizomli soliq to'lovchilar ham qaysidir hamkori qachonlardir xato qilgan bo'lsa, uning uchun ham javob bermoqda. Bu ham haqiqat. O'tkazilgan so'rovlarga qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchilar 70% ushbu soliqning qaytarishda soliq uzilishi koeffitsientini qo'llash, ya'ni yangi joriy qilingan tax gap tizimi adolatsiz ekanini bildiryapti. Soliq tizimidagi korrupsiya bilan bog'liq shikoyatlar haddan tashqari ko'payib ketgani ham tax gap bilan bog'liq. Endi 1-oktyabrdan boshlab qo'shilgan qiymat solig'ini qaytarishda soliq uzilishi koeffitsienti qo'llash amaliyoti, ya'ni tax gap degan balo bekor qilinadi. Soliq uzilishi koeffitsienti haqida birinchi marta 2021 yil oxirida Sherzod Qutbiyev ma'lum qilgandi. U bu tizimni qo'shilgan qiymat solig'ini to'lamaslik xavfini aniqlashtiruvchi tahliliy instrument deb atagandi. Siz kontragent bilan ishlashdan oldin kontragentingiz necha foiz QQSni byudjetga to'laganini hisoblab beramiz. Bu imkoniyat hech qachon hech kimda bo'lmagan. Hozirgi IT shu imkoniyatni beradi. Dastlabki hisob-kitoblarimiz juda ayanchli ahvolda ekanimizni ko'rsatib turibdi. QQSning butun zanjirini 20 kontragent bo'ladimi, 30 tami, bu matematika. Uni aldab bo'lmaydi. Yaqqol ko'rinib turadi. Endi shu zanjir bo'yicha uzilish amaliyotini yangi yildan joriy etamiz degandi Sherzod Qutbiyev. Ammo bu amaliyot jamoatchilik e'tirozlariga sabab bo'ldi. Oddiy tilda aytganda, soliq uzilishi koeffitsienti tufayli tadbirkor soliq qarzi bor boshqa tadbirkor bilan ishlashi xavfli bo'lib qoldi. Bu ekspertlar tomonidan biznes muhitining buzilishi deb baholandi.